Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xo'p. Bu videoni bir kun ko'rib yo kulaman yo yig'layman. Xuddi shu tarzda olinadigan videoyimni yo 5-si, 6-si. Bu jumlani ikkita videodan beri shu qo'shyaptim shunga. Xo'p. Men nima qilyaptim hozir? Va kayfiyatim o'zi aslida videoni olish maqsadi ruhiy holatni tiklash, ruhiy holat qandayligi va buni bir necha yillardan so'ng ko'rganda qanday fikrda ekanligim va qanday holatda ekanligim va o'sganmanmi yoki bir joyda to'xtab qolganmanmi shuni bilish uchun ham olinadi bu video. Xo'p. Ahvolat yaxshi, alhamdulillah. Ruhiy holat alhamdulillah yaxshi. Har doim hamma joyda xato bor. Xato bo'ladi har doim. Xatoni tuzatmaslik yoki xatoga beparvo bo'lishlik insonni jarlikka olib boradi deb bilaman o'zim. Gapiramiz, lekin bu narsalarni amalda qilish juda ham qiyin. Bu narsani o'zim ham his qilib turaman. Ko'p narsaga ulgura olmaslik. Shunaqa narsa tutyapti menda hozirgi kunda. Yaxshi ish. Bo'lsam bo'ladi. Ruhi oldingidan alhamdulillah ruh holatim yaxshi. Va bu ancha motivatsiya beryapti. Intizom, diqqatni jamlash va xuddi shunga o'xshagan narsalarni anchadan beri o'ylab yuribman va o'sha narsalarni qilishga harakat qilyaptim. Bu juda ham yaxshi. Ishdagi holatimga kelsak, svarkadagi faoliyatim yaxshi, ancha zo'r. Alhamdulillah desam bo'ladi. Va bugundan kecha menga aytildi, Sotomen Abduvohid aka keldida Nurullo Rustunni o'rgan deb aytib ketdi va ertasi kuni kelib Nurullo Rustunni o'rgan yarmini ishxona to'laydi deb qo'llab-quvvatladi. Alhamdulillah bundaqa imkoniyat zo'r berildi. Xudoga shukr. Men rosa xursandman. Kecha Allohga hamd aytib, men xursandchiligimdan ota-onamga aytdim va ota-onam ham rosa xursand bo'ldi. Bugun Xudo xolasa daftar olib ketyaptim. Bu nima uchun hozir men kurs qidiraman-da va 5-6 kurs kirib ularni solishtirib chiqaman. Aslida menga nima kerakligini aniqlab olishim kerak. Menga nima kerak? Birinchi o'rinda sifatli ta'lim va yaqin lakasi. Hozircha shular o'ylaganim. Bugundan ko'ramiz, Xudo xolasa birinchi lakasimiz tinchlik metrosidan chiqqandagi lakasi. Alhamdulillah. Endi bu yog'iga yanada intizomli bo'lib, kunlarni yana tartiblab va Xudodan davomiylik so'raymiz. Shu ruhiy holat alhamdulillah yaxshi. Har doim bardavom bo'lib, har doim bir xil ish qilib va o'sha ishda har doim davomiylik bo'ladigan bo'lsa, har doim yaxshi bo'ladi. Alhamdulillah. Shu videoni bir kun ko'rib yo kulaman yo yig'layman. Sog' bo'lasizlar.